Assalomu alaykum yurtdoshlar, 100 Moto kanalining подписчиклari. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidagi 100 Moto do'konimizda mana katta traktorlar uchun mo'ljallangan yer yong'oq kapatillarimiz soni chegaralangan. Harakat qilamiz akalar, maksimal darajada layklarni bosamiz, sababi buni izlayotgan akalar bo'lishi mumkin, topolmay yurgan. Shuni hisobida laykni maksimal darajada bosamiz, o'sha akalarga yetib borish uchun podishkada bo'lamiz. Xo'p, soni chegaralangan, narxlari 1350 dollardan. Materiallari sifatli, qalin, baquvvat qilib ishlab chiqarilgan. Buni ikkita qilib olyapti, sababi katta traktorlarga ikkita agatni olib ketadigan qilib установка qilishib olishyapti. Xo'p, bundan tashqari mana Agriglobi 11.05 ming traktorlarimizdan ham bor sifatlilari. Buni olgan akalarimiz xo'p, tixotini qilib, joy-joyida qilib ishlatishyapti. Dalishi ishlayapti akalar. Xo'p, ba'zi bir podpischilarimizni iltimosiga binoan aksiyani davom ettiramiz. 20-sentyabrdan 30-sentyabrgacha aksiyalar e'lon qilamiz akalar, shoshilamiz. Yana uspit qilolmay qoldik, borolmay qoldik deb qo'ymasliklaringiz uchun akalar oldindan e'lon qilyapmiz. Xudo xohlasa 20-sentyabrdan 30-sentyabrgacha. Xo'p, akalar, mana hamma texnikamizga aksiyani davom etamiz. Biz aksiya qilamiz, siz so'raganingiz uchun. Biz laykni so'raymiz, siz bosasiz. Akalar, salomat bo'linglar, joninglar sog' bo'lsin. Keyin mana bunaqa жаткаlarni установка qilingan holatida ham traktorlarimiz bor. Вообще мощный, baquvvat qilib, solib qilib joylashtirib qo'yganmiz. Akalar, kelib olasizlar, xudo xohlasa. Podishkada bo'lamiz, layklarni bosib, joninglar sog' bo'lsin.